Assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar? Video обязательно лайк, kanal obuna. Xorazmda qor вообще yog'ib yotibdi. Hozir hamma yerga ko'rsataman qorlari. Yine şimdi qor yog'ib yotibdi hamma yerga. Bu videoni Xorazmda yurganlarga tarqatib qo'yamiz. Ko'rishlar mumkin, Xorazm qor Xorazmda, ya'ni qor go'shtli. Moskva, Moskva oblast va Sankt-Peterburgga hamyurtlarimizga 10 yillik ish stajga ega ishonchli dokument xizmatini taklif etamiz. Registratsiya, трудовой договор, spravkalar va boshqa dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Muhim eslatma: hozirda Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiyangiz yo'q bo'lsa, ushbu xizmatdan foydalaning. Ekraningizda telefon nomerlarga telefon qiling yo WhatsApp yoki Telegramdan murojaat qiling. Jigarlar, ko'rishlar mumkin. Videoni maksimal tarqatib beramiz. Ko'rishlar mumkin. Şimdi qor bo'lib yotibdi. Xorazm butun qor. Xorazmda yurganlarga tarqatamiz bu videoni. Jigarlar, bu videoni maksimal tarqatamiz. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Dim qor вообще ko'p yog'di Xorazmda. Muzlama ko'p bo'lib turibdi. Mashinada yurganda, piyoda yurganda ehtiyot bo'lib yuramiz, jigarlar. Videoga обязательно bir like, kanalga obuna и обязательно tarqatamiz. Gruppalarga, yaqinlarga tarqatib qo'yamiz, jigarlar, bu video. Maksimal tarqatish kerak. Nima uchun deganda, shuncha qor yog'di Xorazmda. Yurtdoshlar, Xorazmning qori mana shunaqa bo'lib yotibdi. Hamma yoq qor.